Ingliz tilida bor, lekin o'zbek tilida yo'q so'zlar. Birinchi so'z bu glow up, ya'ni qisqa bir muddatda yoki ko'rinishingiz, stilingiz, gapirishingiz, ya'ni tashqi taraflama o'zgarish. Buni o'zbek tilida aniq tarjimasi yo'q, shuning uchun o'zgarib ketish, yaxshi tarafga, ijobiy tarafga o'zgarish deb aytsak bo'ladi. Overthink bu biron bir narsani, hayotingizda bo'lib o'tgan voqeani qayta-qayta miyada o'ylayverish. Buni o'zbek tilida aniq tarjimasi yo'q, shuning uchun qayta-qayta o'ylash, ko'p o'ylayverish deb tarjima qilsak bo'ladi. Keyingisi jet lag. Bu uzoq bir mintaqaga, ya'ni uzoq masofaga uchgan paytda insonni organizmi yoki uyqusi buzilishi, ya'ni butunlay o'zgarib ketishi. O'zimiz ishlatamiz uzoq bir joyga borganda, havo almashdida, shunga bir mazam yo'q deymiz. Aynan mana shu narsa. Gatekeeping. Bu biron bir yaxshi narsani, o'zingizga yoqqan narsani boshqalardan qizg'onib, sir saqlash. Masalan, siz чётко bitta kiyim magazini topib oldingiz va uni boshqalar bilishini xohlamaysiz. Va aynan mana shu narsa gatekeeping. Xo'sh, sizchi shunga o'xshagan qanaqa so'zlarni bilasiz? Izohlarga yozib keting va ingliz tilini o'rganish uchun +1 belgisini qoldiring.